Sen bana hayatımı berbat kıldın diyordu. Şevket Mirziyoyev diyordu. O şey iplas itti bolası o şey Karimov'u ne dedi? Rejiminin siyasetini abar asıl. Çünkü halk bugün uyuyor. Halk duru attı. Menge şuna kadar videoyla ki attı. Bugün o şey ayarlayam, erkeğleyem. Mamınçı bulup gitti. O şey çarçap gittim ben. Kaysa birini montaj kılış ki. Çarçap gittim ben montaj kılış ki. Hamaga assalomu alaykum o'rtoqlar. Videoni o'tkazganingizga inshaalloh manfaatli bo'ladi. Muhim o'rtoqlar, iltimos qilaman, oxirigacha ko'ringlar. Hozir chiqib gapirgan soqolli skriptni yaxshilab tanib olinglar. Buni YouTube'da ko'rib qolasizlar, Instagram, TikTok qatti ko'rib qoladigan bo'lsangiz, like bosmanglar. Kommentariya ham yozmanglar. Hech kimga tarqatmanglar, buni gapiga quloq solmanglar. Bu chetda turib olib O'zbekistondagi muammoni gapiryapti bu. Chetda O'zbekistonda emas. Xalq qiynalayotgan bo'lsa, yonida turish kerak. Biz har kuni boryapmiz, har xil viloyatdamiz. Har kuni gazni ham ko'taryapmiz, muammosini, svetni ham ko'taryapmiz. O'zbekistondagi muammomi O'zbekistonda hal bo'ladi. Chetda turib hal qilish imkoniyati yo'q bu narsani. Vak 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 qilish hamma biladi internetga chiqib qolib. Amalda qilish kerak bu narsani. Biz har kuni boryapmiz. Buni gapiga umuman ahamiyat bermaydi o'rtoqlar. Bu chetda turib olib sizlarni faqatgina davlatga qarshi qayrayapti. Misol, xo'p, chiqinglar, to'polon qilinglar, o'zingizning fikringizni bildiringlar deyapti. Miting qilinglar deyapti. Bu xalq o'ylasa shunaqa gap gapiradimi? Tiliga qisqacha qilib gapiraman. Boshqa davlatlarni ko'rasizlar, miting qilganlar nima bo'lyapti? To'z to'polon, tinchligi ko'stayotgan, umuman halovat yo'qoladi, o'rtoqlar. Buni gapiga quloq solmanglar. Hali ko'ramiz, unaqa ko'ramiz buni. Chetda turib olib hech narsa qila olmaysan, ey Komil Ko't. Zaybal qilding o'sha. Ozgina senga o'xshagan bitta Sardor degan dalbo'y pitemas bilan ovora bo'lib qoladik, o'zi chiqib qopti. Voy, miting qilish kerak, unaqa qilish kerak, buna qilish kerak. Ke O'zbekistonga biz qarshiligimiz yo'q. Ke qan. Gapirib ko'r. Sallagi O'zbekistondagi muammolar hal bo'lishi emas, to's to'polon bo'lishini xohlaysan sallar. Chetda turib olib shuni targ'ibotini o'tkazyapsan. Shuning uchun chetga qochib ketgansan san siqitlar. Biz o'zimizda muammo bormi? Gazmi, svetmi, nima bo'lsa ham biz o'zimiz hal qilamiz. O'zimiz boramiz, o'zimiz gaplashamiz. Kim bilan bo'lsa ham. Chetda turib olib karillamaymiz, xo'pmi? Iltimos o'rtoqlar, buni gapiga ishonmanglar. Miting bo'ladigan bo'lsa sizlarning muammoingizlar hal bo'lib qolmaydi.